Muborak bo'lsin o'g'il kelin bo'lsa, rahmat. Otin nima qo'ydi desa, Abdulboz, yaxshi. Bu bola kimniki? Voy, meniki, dedi. Yana bir marta so'rayman, o'ylab javob bering. Bu bola kimniki? Yo'q, o'zim tug'dim, otinoyim, o'zimniki, dedi. Mana bu tarozsizniki. Mana bu telefon o'lgursizniki. Lekin bu bola Allohdan sizga omonatga berildi. Bilmayman necha yilga, bilmayman necha oyga, bilmayman nechadir kungadir desam, unaqa demang, deb aytaman. Omonatligini his qilishingiz uchun. Agar sizga aytmasam, ertaga qaynanaga gap qaytarib qo'yasiz. Siz bu Abdulbosni rohatini qaynana qaynatani duosi bilan ko'rishingiz kerak. Etaman omonatligini etmasam ertaga uni betahorat emizib qo'yasiz. Bolaga betahorat ovqat qilinmaganda insonlarga bolaga ham betahorat ko'krak bermaydi ayol. Tahoratli ovqatni berish kerak. Uni iymon e'tiqodi shunda barq uradi. Chunki unda la ilaha illalloh o'yib yozilgan. Islom fitratida tug'iladi har bir bola. Etaman omonatligini etmasam ertaga uni duo qilmasdan benamoz bo'lib yurasiz. Bu sizga tosh qo'g'ircho emas. Kiyintirib, yasantirib, nikohmi nikoh ko'tarib olib yuradigan bu Allohning omonatlari. Shuning uchun kelin posha siz 40 kun nifos tugagandan keyin namoz boshlang. Namoz bomdodda sunnat farzini ado etib Allohga deng. Alloh, seni ko'rmasdan turib iymon keltirdim. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Seni payg'ambaringni 2 rakat sunnatini tiriltirdim. Ketidan sen buyurgan 2 rakat farzni o'qidim va endi har bir mu'minni joynamoz ustiga chiqishi u uchun meroj hisoblanar ekan. Men merojga chiqib ona bo'lib bolamni duo qilmoqchiman. Yo Rabbi, Abdulbosni umrini uzoq qil. Uni taqdirida nima bitding? 3 yoshda kuyib qoladimi? 10 yoshda oyog'i sinadimi velosipeddan yiqilib? 35 yoshda cho'kib ketib o'ladimi? 40 yoshda avariya bo'ladimi? Nima bo'ladi? Men bilmayman. Shuncha men senga ona bo'lib bomdodda tong otgandan quyosh chiqquncha duo qilamanki, bolamni taqdiridagi yomon kunlarni o'zing o'chirgin. Uni taqdirini go'zal qilib ber. Uni menga dog'ini ko'rsatma. Bu omonatlarga Allohni tanitishga menga ilm ber. Rasulullohga muhabbat uyg'otishda menga ilm muhabbat ber deb so'rash har bir onani vazifasi deb tushuntirsak ham kelinlarni 8 da uyg'otib olibmiz. Turasizlarmi? Hay, bog'cha bormi? Toshkent maza ekan-da ya uxlashga. Buni ona emasdi o'zi xola poshsha. Ona chippeti pampersi yopishtirib uyquni uradigan ayol ona emas. Men pulani pampers o'zgartiruvchi enagalar deyman. Pulga siydirib katta qilayotgan ayol Allohning oldi javob beradi. 2 yilgacha najosatini yumasdan axlatga tashlayotgan ayol javob beradi qilayotgan ishiga. Biz qatimiz shiptir bo'pti. Qani eting, mendan katta dursinlar. Shuncha samovar, o'choq, tancha, tandir, pechkasiz, ko'mirli uyliga kelin bo'lib tushganmiz, masalan-da. Qatimiz va katta otinoyi, katta ilmli dargohga kelin bo'lib tushganmiz. O'sha yerda ham mashincha siydik bo'lsa-chi, qatti turarkanmiz. Lekin hammasini ulgurdik-ku, har yarim soatda to'sdik-ku, uxlayotgan bolani to'sib, ustini o'rab qo'ydik-ku. Lekin bular chippeti pampersi yopishtirib uyquni uradi, na bomdodga turadi, o'zi kesir va toksikoz, varikoz bo'lib zo'rg'i ichidan ikkita chiqargan bo'lsa, shuni o'lmasin, shularni rohatini ko'rish xohlamaysanmi sen kelin? Tag'in bilan tili bir qarish eriga, pampers olib kelmasang sen ham erkakmisan deydi. Sen xotinmisan, sen onamisan, sen ayolmisan o'zi? Ona jafonkash bo'ladi, ona sumaya teshiradi, ona go'ripo'sh ochib uxlayaptimi, ancha uxlab qoldi deb burnini chimchilab emizib qo'yadi. Ona shunaqa xavotirda beshik quchoqlab, allalar aytib, ketini oldiga shunday joy namozlarni solib, Alloh bolam mudog'ini ko'rsatmagin deb 10 ta 12tani boqishdi. Hozir 2 ta bola. Bittasi shunaqa kuydirgi bo'lyapti. Bitta dona qiz u ham qaytib kelyapti, chunki duo qilinmagan deb ona tomonda.
xuftan bo'ladi endi. Osmon 7 eshigi ochiladi. 7 eshigi ochilgan paytda ota-onasini duo qilmagan farzand ichingizda farzand emas. O'lgan bo'lsa o'lganchasiga, tirik bo'lsa tirikchasiga ota-ona duo qiling. Isro surasi 24. oyat. Mani kelinlarim xuftan o'qimayotgan bo'lsa aytaman, hozir onalaringizni o'lib qolganligi to'g'risida xabar kelib qolsa, men sizlarni yubormayman. Menga alita oyjon deb konsert qo'yadigan qiz kerak emas. Haqiqatda qiz bo'lsangiz, haqiqatda onalaringizni yaxshi ko'rsanglar, otalaringizni yaxshi ko'rsanglar boringlar, avtomat mashina kirilarni aylantirib, chayib siqib otdi-ku. 4 rakat farzni ado etib, mazza qilib, mudoq qilsa issiq suv, mudoq qilsa sovuq suv, vannalarga kirib, tahoratlan chiroyli olib, samovar yo, tancha yo, tanir yo, o'choq yo, xazon yoqmaydi. 2 kishilik ko'rpalarni so'kib yo'q, qavmaydi. Super dangasasizlar. Boringlar 4 rakat farzni o'qib, dotlab yotmaysizlar. Joy namoz ustida Alloh, endi yarim asr yashadi onam, o'lmasin onam, to'ylarimda o'tirsin onam. Rohatimni ko'rsin onam deb yig'lash o'rniga telefon quchoqlab pesmoxo sevgi istirobi ishani mishani palon boshlandi piston boshlandi bunaqa bo'lmaydi farzand keyin bularni artistligini ko'rasiz azadi hammasi qizlar sir xalqqa artistdir men 20 kun yashab keldim Indoneziyada va Malayziyada shu yerda Deyra degan qiz meni davlat yubordi Shu davlat tomonidan bordim, Deyra degan qizi menga tarjimonlikka berdi. Jakarta rus filologiyasida o'qirkan, o'sha 20 yashar qiz har qadamimizda masjid, aptekaning ichida ham masjid, billa kiramizda dotlaydi. Namoz o'qib bo'ldi, yig'lab yotadi-da. Buki axir so'radim, Deyra cho'platish qajdiras desam, onam soppa sog'lom. Onam 42 yosh. Lekin men unga namozlarimda umr so'ravonman yana ham, sog'liq so'ravonman yana ham, chunki farzandni ona uchun qilgan duosi mustajob ona g'animat. Farz bu onani bola uchun qilgan duosi mustajob chunki bola omonat. Shuning uchun o'lgandan keyin jonlari jannatda bo'lsin deb yig'lagandan ko'ra, hozir hayot paytida yig'lab Allohdan umr so'ravonman deydi qarang. Biz qizlarimiz shunaqa so'raydimi? O'g'illarimiz shunaqa so'raydimi? Men hayratda qoldim. Shu Indoneziyadagi ayollar aytadi, hammasi o'rangan. Har bir ayol deydi, o'zini mukammal ona deb bilsa, tuqqan bolasi bilan faxrlana olish kerak deydi. Har bir erkak o'zini tuzgan oilasi bilan va o'zini qurgan uyi bilan faxrlanish kerak deydi. Har bir ayol o'zini qo'li bilan pishirgan narsasi bilan Er oldida faxrlana olish kerak dedi. Har bir ayol o'zini qo'li bilan yaratgan, u xoh kashta bo'lsin, xoh bir narsa yopishtirib, bir narsa yasasin, ana uni bolalarini oldida qo'lidan kelgan ishi bilan faxrlana olish kerak dedi. Biz hammasini buyurtmaga o'rganib oldik. Norin buyurtma, somsa buyurtma, qo'lga chechak chiqdimi? Qo'rda buyurtma. O'zi qizing zo'rga 5 yilda bitta tug'di. A shuni orzu xovas bilan go'shtlarni qo'g'rib o'zing qilmaysanmi? Eringdan 100 dollar so'rab, usti vijir-vijir ipirsiqi narsalar, pomidori bodringlar jinni-jinni qilib kesib tashlagan, yarmi molga ketgan. Talinkada yuqi ham yo'q qo'mirdon, sakrab ketyapti teftellari, nechinchi asrda qilib qo'ygan hayratda qolasiz. Qizingiz necha yilda tug'di? 10 yilda. Mazza qilib o'zing qil. Onalarimiz makaron solib qo'rda olib kelishgan. Rosa zo'r edi o'sha qo'rdalar. To'g'ri, men 8-chi qizman. Opalarimga qarashardim-da shu onamga. Endi makaronni olib ketganlari esimda deb rosa zo'r edi o'sha anaqa o'sha qo'rdalar deb. Nima uyga ham ko'p qoldiring deb onamizdan yalinib so'rardik. Hozir uyda qo'rda yo'q. Zakaz qilasiz, uyalmasdan. Ikkitayu o'zi nabarangiz. Uchtayu, bula boshqa tug'maydi-yu, odnorazniku, qizlar. Qani 18 tug'olmaydi-ku bular. Bittada o'zi tayyor bo'ldi-yu. Shuni o'zingiz qilsangiz bo'lmaydimi, orzu havas bilan? 800 mingga shunaqa bir tog'raga, uni usti faqat rasmda. Keyin talinkaga onaki ipisqi narsa bo'lib ketyapti-da. Kerak emas bedana tuxum, kerak emas zaytun unga. Qo'rdon nima qiladi? Kindagi qo'rilib tushib ketishi uchun go'sht qo'rib olsa bo'ldi o'zi.
Saviye paslıydı ama işte ben asılım. Sabzılar içini teşip kıyma tıkasılamayı, sabzını iç gitti malge. Onu da bu mıydı o, nüşkort nasılı. Çoğalı korda kılış gibi. Yupkalanı kılışı bilmeyiz. Onu yan kız tamangı yüklap koyansız. Ne mi yıkıladı o su yupkanı? Kanı ben geldim. Ben geldim, çakalan yupkası yok. Çakalanı o su kanını piyas bu çabı bir yaptı. Kim etti bu çakalan yupkası? Bu, kaynana kıladı bunu. Kuyuğunu onası kıladı. Sizden bu halı başı yedide iş çıkarışçılmaz. Yedide yine hamırı maşı daptar diye kılıp yupka kıl yayıp ne dedi? Kelini mi karnı yupka tartsın, yine oğlum ki yaka kalsın de cevabıydı. Bunu yan bilmeysiyle. Bilmeysiz, kızı anası yüklap koyduz. Beceri çıkartalı yürüp de yüzmeyi kotarıp, yupka kıtırıp. Lekin avvalgi onalarimiz o'zlari beshigiga soladigan kuni ikkita buvla o'zi serqima qilib qilishgan, to'g'rimi? Nimaga qo'lingda yo'q, shunchalar dangasi bo'ladimi inson? Na kitob o'qimasangiz, na qo'rda o'qimasangiz, hamma narsa buyurtma bo'lsa, lekin gapsa ajrimlardagi gaplar qarang, qaynanani tillari zolimligi, kelinni behayolligi, besabrligi kelinlar noshukurligi. Bu sizga gap yo'q de o'zi umuman de. Shuncha oyjonlar kitob o'qishingiz kerak va uni hayotingizda tatbiq etib, kam gapiring SSD, qaytaring shu narsani. SSD, qani qaytaring. Hozir mazga yetib beraman. Bu sukut, bu sabr va duo. Kelinda qaynana jahli chiqanda SSD esingizda tursin. Sukut saqlang, gap qaytaring. Sabr qilib turing, duo qiling. Alloh meniga oyjonim yoqadigan, meni ularga yoqadigan qilib qo'ygin deb duo qil. SSD. Erni oldida ham SSD. Tushunarlimi? Yerda maqola aytaman, qaytib so'rayman. Kelinim buni oqib turibdi, lekin shu turishi o'g'limga yoqib turibdi. Qani qaytar bering. Voy, hozir Ahmadni topa olmayotgan deydilar-ku. Vay Mahmud deyip beramadili, makalli etme şeylerini karayla. Astaghfirullah, karay. Demek insan dünyavi narsalarga o'chakan. İki katar, iki de Mısır'dan ibaret bo'lgan bu makalli, hammaga etib berdinglar de, Mahmud'da obor deyla de, hali uni etib ko'rdingla, hali buni etib ko'rdingla. Kelinim buni oqib turibdi, lekin shu turishi o'g'limga yoqib turibdi. Atmay o'sha birinni. O mışkı akuradı ki oğlunuzu yakuradı, bilip koyun şimdi. Düşüncesin? Aralaşmayın hayatı ki, kim ne maksı ozı ki, balalı yetim bu kavad dedi. Kordiz koynagi gıcım, gepke ketip attı. Siz 24 yıl koynagin dazmalla, prastinelerde dazmalla, katta kılodiz. Kordiz gıcım koynagi ketip attı. Koynagi gıcım dıp koyunca, ne maddi oğluz? Uzun kiyo aldım dedi. Şundan hemen uç çıkarasın yandı. Yetti, birin dazmal qilib beraman dedi, men o'zim kiyib oldim. Nima, nima qildim shunga? Bo'laveradi dedi, to'g'ri? Yomon ko'rdim, nima qilasiz? Kelinni ensasini qotirib. Va sen yaxshi xotining yaxshi ko'ynagin chiroyli bor, ketib o'tding. Senga yoqdim shu shartda? Men yoqa qolsa, men uyga ketdim, bir qo'shiq qildi. Nimaga ajab bo'lsinlar? U ketib yaxshisi kelmaydi, peshona bitta bo'ladi. Qondan, gendan, onadan, sutdan o'tmagandan keyin bu g'ash nima qilish kerak? Ha? Oqishi nima? Qozonda ovqat yotiradi ertalabgacha. Oqishi nima? Musxonada necha yilda ovqatni yotiradi, g'ash yo'q, tashlavorishga bir nima qilish kerak? Bildingizmi? Uni siz odam qila olmaysiz-da. U o'sha onadan o'tgan bo'lish kerak, g'ash-da. Siz faqat bolam. Jon bolam, jonim bolam. Orqasini silish sabr bilan rasulga payg'ambarlik qilish oson bo'lmagan. 23 yil Allohni borligiga va birligiga da'vat qildi, kimdir kirdi, kimdir kirmadi-ku, lekin hech kimga qattiq gapirib qarg'amadilar-ku. Yo rasuloh boshlaringizni qonatdi, yordi, ko'ngshingiz qonga to'ldi, tishingiz sindi. Bir qarg'avoring ushlab sizga gapingizga kirmayotursa yo'q dedilar. Qarg'ish uchun kelmadik-ku dedilar. Ular bilmaydilar da dedilar. Alloh ularga insof bersin dedilar. Shuning uchun kelinni ham faqat insof bersin deymiz, tamam. Eringiz yaxshi ko'ring. Eringiz bolalaringizga ayting, sizlardan ham alini yaxshi ko'raman dedilar.
Ana şunda kadri balan bo'ladi. Olaver, aday o'lgur choyxonadan to'yib kelasiz, tamam. Tamam, tushundingizmi? Siz eringiz bilan bo'ring. U qo'sha qarisin. Keyin tushunadi-de. Hozir ahmoqcha deb bular. Sizni keyin tushunadi. Men bu bolalarga achiman, bizda-de. Shuning uchun besabr keladi. Nima qilamiz endi? Onamni shuna qilib qo'ygan. Men yemadim, u yesin. Men kiymadim, u kiysin qilib hech qiyinchilikni ko'rsatmay katta qilib qo'yishdi. Ana boshqa xonadonda sabr qila olmayapti-de. Shuning uchun qizlarni chiroyli tarbiyalaylar. Qizi 10 ga kirdi, onasi 10 ga kirdi bo'lish kerak. Lekin 30 ga kirgan qizning joyiga bordik, son yo'q. Sonsiz. Shuning uchun siz avval o'zingiz ibodatda, pazandachilikda, shirin suhbatlikda, er kutishda, uy tutishda, ibodatda, sabrda, muomalada ibrat bo'la olsangiz, kelin oling. Bo'lmasa yo'q. Kelin olgan kuni shkaflaringizni ko'rsating. Oshxonangizga olib kiring. Mana 30 yillik kelin shkafi, mana 30 yillik oshxonam mana. Siz ham shundoq tuting deb o'rgating. O'zingiz bilmaysiz, lamo cho'z-cho'z balamo qilib qo'yingiz. Qatta bilan 18 yosh. G'ishlarni yutirib u kelinlarga zulm qilib, kasal bo'lsa uyiga jo'natib yuborib, Allohning oldida javob berasiz. Otasining oldida javob berasiz qiyomatda. Birovni bolasi baribir. Shuning uchun bu kelinlarimiz ham tushunish kerak. O'zi ikkitagina ichimdan chiqdi. Shular rohatini ko'ring. Samovar yoqmasam, tancha yoqmasam, oyjonimlarga kulib qarab, har kuni ertalab sim demasdan assalomu alaykum rahmatullohi barakotuh. Yaxshi yotib turdingizmi oyjon? Yuzingizdan bugun nur yog'ilyapti ya. Rasululloh tushdi ko'rdingizmi deb muomala qilsa. Ah qani endi bu erta, ha? Shuncha oyjona qizlarga kerak emas, ingliz tili, xitoy tili, kompyuter. Xo'p bo'ladini o'rgatinglar. Bilmaslik ayb emas. Xo'p bo'ladi demaslik ayb. Xo'p bo'ladi desin. Uzr bilmanman desin. Mana shu chochuv, oq chochuvni qora desalar, oyjon menga ham qora ko'rinmayapti desa, olam guliston-ku. Yo'q, oq deb turadi-de. Bular qo'lini beliga qo'yib, keyin sizniki tutib ketadi-de. Shuning uchun qizlarni ozgina itoatli qilinglar. Ozgina muomalalikni o'rgatinglar oyjonni. O'shanda muomala eng kerakli narsa va tabassum eng chiroyli sadaqa hisoblanadi. Keldi xayolimga ajib bir rivoyat. Qilgan edi uni menga vahiy bir rivoyat. Bani Isroilda bir osiy bor edi. 100 yil isyon qildi, juda zulmkor edi. Umri tugab bir kun jonini haqqa topshirdi. Dengiz ko'pigidan gunohlarim oshirdi. Qavmi dedi, bu osiyni ko'mmoq aytdir. Bunga janaza ham, kafan ham hayftir. Uloqtirdilar murdani kimsasiz axlatxonaga. Bormadilar xolin so'rab hatto motam xonaga. Shunda Alloh Musoga yubordi vahiy. Qavming undoq qilmasinlar. Sen qilgin nahiy. Shunda Muso aytdi, yo Robbim, bu odam juda zulmkor edi. Qavmim undan norizo edi. Shunda Alloh aytdi, lekin bu bandamda bitta mahbub amal bor. Qilay undan seni va qavming xabardor. Tavrotni qachon ochsa, Muhammad ismin o'pardi, o'pardi, yig'lardi. O'pardi, yig'lab salovat aytdi Muhammad ismin, shu bois men gunohlarim kechirdim, nomay amolidan xatolarim o'chirdim. Bani Isroildagi osiy bir ummat ko'rsatdi bizni payg'ambarimizga oliy hurmat. Shu sababdan erishdi mag'firatga, yo'l oldi huzur ila oxiratga. Boshqa ummat vakili erishsa shunday ofiyatga, bizcha ummat bo'la turib erishmasak qolurmiz uyatga. Biz ham ko'rsataylik u zotga ehtirom, qilaylik mavludlar qalblar olsin orom. Da'vo qilsangiz muhabbati Alloh dedi kalomida. Fattabiyuni yuhibbukumulloh. Qiling payg'ambarimga ehtirom, ta'zim, maqtalgandir u axir. Innaka la'ala xulqin
azoyi. Yüz yıl isyan qilgan odam Tavrotni ochganda Muhammad degan joyini nima qilar ekan? O'pib qo'yar ekan. Biz o'pamizmi? Muhammad degan sura ham bor 26-chi porada. Indamasdan o'qib ketaveramiz xatimni, to'g'rimi? Shunaqa muhabbatimiz qani bizda? Muso davridagi odam shundoq johildi. Lekin hajga borib kelib, yo'lni ochib umraligi, ro'mol o'rib olganmiz, Qur'on musobaqalari, kecha hadis bayramlari bo'ldi. Ana shundoq bir chiroyli tinch zamonda kitob o'qimasdan ajrimga qilib, kelinlarni haydab borib, bu azgina ro'molimizga yarasha chiroyli ishlar qilmasak, uyat bo'ladi, oyijonim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يرون ويمنعون الماعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين onakiz yonida bir zum o'tirib mehrli ko'zlariga bir to'yib qarang dunyo ishlarini bir chetga surib ey onasi hayotlar onangizni asrang hayotdan ketganda qadri bilinar tomoqqa hattoki suv ham tiqilar pushaymon bo'larsiz Bağrız dilinar, ey onası hayatlar, onangizni asrang. Qalbini ham alam qamrab olmasin. Yo'lingizni kutib ko'zi tolmasin. Keksaygan ko'nglida armon qolmasin. Ey onası hayatlar, onangizni asrang. Biz uchun hikmatdir aytgan har so'zi. Dunyoda onadan zot bor. O'zi faqat quvonch bilan yoshlansin ko'zi onasi hayotlar onangizni asrang ilohim umringiz uzoq bo'lsin tajoyingiz sog' bo'lsin bolalaringiz rohatida yashang farog'atida kun kechiring kuningiz hamesha ruhshonlik bilan o'tsin dasturxoningiz hamesha yozuv eshigingiz ochiq bo'lsin ibodatingizda xushu xuzu bo'lsin ro'zg'oringizda butlik xonadonisi tinchlik va xotirjamlik bo'lsin. Kim bugungi mavludga mablag'i bilan, sa'y harakati bilan, bizdan keyin bizni pelalarimizni yuvib, idishlarimizni yuvib joylab, mana shunday bir qarashgan xizmatchilaringiz payg'ambarimiz alayhissalomning shafoatlariga muyassar bo'lsin. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin, boshingizni sajda ko'rsin, tilingiz kalimali bo'lsin. Shukr